Assalomu alaykum aziz muxlislar. O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang dasturi yana jonli efirda. Assalomu alaykum tomoshabinlar. Xonadoningizga fayz va barakat va barchangizga tan sihatlik tilagan holda bugun yana sizga yuzlandik va bizga ajratilgan bir soat davomida hammangiz uchun foydali bo'ladigan va uy sharoitida qo'llashingiz mumkin bo'lgan eng amalli foydali tavsiyalarni ulashishga davom etamiz. Albatta, sizni e'tiboringizni yana shu narsaga qaratmoqchimizki, aynan sizga qulaylik yaratish maqsadida bizni dasturimiz, ya'ni xasta bo'lmang dasturi to'g'ridan-to'g'ri jonli efirga uzatilyapti. Demak, ekran pastidagi telefon raqamlaridan foydalangan holatda siz o'zingizni qiziqtirgan savollarni bizga yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Agar telefon raqamlariga tusha olmasangiz, xasta bo'lmang Telegram chati orqali ham yozma ravishda, demak, bizga jo'natish mumkin bo'ladi va eng qulay tarafi siz hoziroq yuborgan savolingizni javobiga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi mehmonlarimiz esa respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining yetakchi mutaxassislari bo'lishadi. Albatta, ushbu zabardast jamoaga boshchilik qilib bugun markaz direktori tibbiyot fanlari doktori professor Bahrom Anisxanovich Alaviy bosh bo'lib kelganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va albatta, shubhasiz birinchi savolim Bahrom Anisxanovich, bugun ko'rsatuvimizda biz nima haqida gaplashamiz? Yana bir bor assalomu alaykum. Bugun biz mana shu hozirgi kunda juda ko'payib ketayotgan xalqimiz orasida va yosharib ketayotgan bir juda qo'rqinchli degan bo'ladi, xastalik to'g'risida, insult to'g'risida gaplashamiz. Asosan buni qanaq oldini olish kerak, profilaktika va agar insult bo'lgan bo'lsa, uni qanaq qilib bu bemorni oyoqqa turg'izish, ya'ni reabilitatsiyasi to'g'risida gap ketadi. Endi bilasizlar, bizani markazimiz respublikada reabilitatsiya bo'yicha eng yirik markazlardan hisoblanadi. Shuning uchun o'ylaymanki, bugun bizning mutaxassislarimizga beradigan tavsiyalar xalqimizga juda foydali bo'ladi. Albatta, biz bunga ishonamiz. Lekin bilasizmi, ko'rsatuv boshlanishidan oldin shunaqa qo'rqitdingizki, xalq orasida ko'payayotgan, yosharayotgan, lekin albatta biz o'ylaymizki, bu kasallikni oldini olsa bo'ladigan kasallik. Faqat buning uchun inson ozgina o'zini sevishi, o'zini salomatligi haqida qayg'urishi va siz tomoningizdan bugun taqdim etiladigan tavsiyalarga rioya qilishi kerak bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, to'g'ri aytib o'tdingiz va sizlar yordamingizda bugun barcha muxlislarimiz uchun insult kasalligini oldini olish va reabilitatsiya choralarini eng sodda tilda va hayotiy misollarda namunalar sifatida ham ko'rsatib, bugungi mavzuyimizda siz bilan bo'lishamiz. Shunday ekan azizlar, bizdan uzoqlashmaysiz. Efirda xasta bo'lmang dasturi biz boshladik. Azizlar, biz davom etamiz efirda xasta bo'lmang dasturi va ushbu dasturimiz jonli ravishda sizning e'tiboringizga havola qilinyapti va bizni Telegram chatlarimiz hamda to'g'ridan to'g'ri aloqa uchun o'rnatilgan telefonlarimiz ham ishlab turibdi. Albatta, eslatib o'tamiz, bugun ko'rsatuvimizda respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi mutaxassislari bilan birgalikda insult kasalligini oldini olish, reabilitatsiya qilish choralari bo'yicha suhbat olib boramiz. Albatta, bugun mavzu juda ham qiziq azizlar, sababi bu mavzuni bilasizmi, qiziqligi shundaki, bu mavzuga yaqin bo'lgan mavzu haqida ham biz ko'rsatib olganmiz. Xususan yurak qon tomir kasalliklari. Nega deydigan bo'lsak, mana ko'pchilik uchun yurakdagi infarkt degan so'z juda ham yaqin, tanish, lekin miyaning infarkti degan so'z miyada ham infarkt bo'ladimi degan savollarni tug'dirishi mumkin. Lekin ikkala holatni bir-biriga bog'liqligi aynan mana shu qon tomir tizimidagi bo'layotgan o'zgarishlar, u yerdagi bo'layotgan xavfli o'zgarishlar tufayli yuzaga kelar ekan. Va birinchi navbatda ilk savolimni Bahrom Anisxanovich sizga bermoqchiman. Agar biz aynan profilaktika masalasi, ya'ni kasallikni oldini olish borasida qon tomirlarni to'g'ri tutish va uni tozaligiga e'tibor berish, qonning tarkibi bilan shug'ullanishimiz, aynan bu kasallikni oldini olish deb e'tirof etishimiz, bu qanchalik to'g'ri? To'g'ri, gapingiz juda to'g'ri, lekin shu qatorda men boshida insult to'g'risida hali gapirishdan oldin ikki og'iz insultlarni turi to'g'risida bir tushuntirish berib ketmoqchiman. Endi sodda til bilan aytganda,
demak insultda ikki xil turi tahovut qilinadi. Bitta turi bu o'sha miya qon tomiri yorilib, miya to'qimasiga qon quyilishi bilan kechadigan. Demak, bizda monitorlarimizda ko'rsatyapti, qon tomir devorini butunligi buziladi. Butunligi buziladi. Bu yerda demak, qon quyilishi kuzatiladi to'qimaga. Buni biz tilda gemoragik insult deyiladi. Ikkinchi turi siz hozir aytgan o'sha yurakki miokard infarkti bilan deyarli bir xil kelib chiqishi bo'lgan insultlar bu tomirni miya tomiridan bekilishi va to'qimaga qonni kislorodning yetib bormasligi natijasida, ya'ni tomir bekilish natijasida oddiy tilda qon tomir tiqilib qoladi, to'g'rimi? Tiqilib qoladi. Ya'ni uning ichida qon o'tmay qoladi o'sha. Kimdir tromb deydi, kimdir embol deydi uni, to'g'rimi? To'g'ri. Ko'proq bu o'sha aterosklerotik o'zi protsess ateroskleroz. Aterosklerotik plakchani yorilib, ustida tromb hosil bo'lib, tomirni o'tkazuvchanligini bekitib qo'yib, qon o'tmay qoladi. Oddiy til bilan aytganda miya to'qimasiga qon bormaydi, kislorod bormaydi va u yerda o'sha insult degan bir yomon xastalik yuzaga keladi. Albatta, tushuntirish uchun yana qo'shimcha qilmoqchi edim, ruxsat bersangiz, o'zi umuman infarkt degan so'z bu to'qimani o'lishi, o'lim degan so'zning ma'nosini anglatadi va bu infarkt nafaqat yurakka, nafaqat miyaga, hattoki buyraklarga ham ishlatilishi mumkin ekan, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Albatta, nomi ham shundan kelib chiqadi. Ha, infarkt bu o'sha to'qimani o'limi. Oddiy tilda. Demak, bu mavzuda gapimizni davom ettirar ekanmiz, mutaxassislarni ham siz studiyaga taklif qilgansiz. Ular nima haqida gapirib berishlari haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Ha, bular demak, Shahlo Jo'raxonimni bizani terapiya tibbiy reabilitatsiya markazimizda o'sha nevrologiya bo'limining mudirasi, tibbiyot fanlari doktori Shahlo Jo'raxonni siz yo'masam sal chuqurroq tushuntirib berasiz. Bir savol bersam maylimi? Bahrom Anisxonovich, mana mutaxassislarni ko'ryapman-da, siz yoshsiz, Barno Jo'raxonovni yoshlar, lekin tibbiyot fanlari doktori, professor degan unvonga sazovor bo'lgansiz. Buni siri nimada? O'z kasbingizni sevishingizdami? Manimcha, o'z kasbini sevib ishlagan inson qarimasa kerak, mana o'zimiz guvoh bo'lib turamiz, endi qarish degan ozgina xunukroq bo'ldi. Sizga umuman ta'sirli joy yo'q mana. Ayollar hech qarimaydi, E'zozbek. Ayollar juda ham yosh ko'rinadi. Albatta, aynan bu kasallik haqida, kasallikni xavf-xatarlari haqida biz tushuncha bersangiz. Albatta. Rahmat. Assalomu alaykum. Demak, insult to'g'risida gaplashar ekan biz. Insult bu o'zi nima? Bu qon miya qon tomirining o'tkir buzilishi natijasida miyada to'qimalarning shikastlanishidir. Va insult qon tomirlarga ta'sir bergan berish natijasida ikkita mexanizmdan iborat bo'lib, bu ishemik va gemoragik insultdir. Mana hozir aytgandek, ishemik insult yana bir uni nomi infarkt miyaning infarkti deb aytamiz. Bu qon tomirda tromb yoki ateroskleroz blashkasi bilan to'sib qo'yish natijasida rivojlanadi. Mana shu ishemik insult 80% hollarda uchraydi va uning asosiy sabablari Bahrom Anisxonovich aytgandek ateroskleroziddir. Lekin ateroskleroz birdaniga paydo bo'lmaydi. Mana agarda hozir ruxsat bersanglar, men oddiy tilda mana shu mullash tomir nimasida ko'rsatib beraman. Demak, mana shu tomir bu sog'lom odamning tomiri bo'lib, mana shu devorlari toza bo'lib, qon oqishlariga hech qanaqa to'siq yo'q. Va biza ko'pincha bizaning kishilar, odamlar sog'lom turmush tarziga va sog'lom to'g'ri ovqatlanishga rioya bermagan holda yillar davomida mana shu tomirlarimizda ateroskleroz sekin asta rivojlanib boradi. Va mana sekin asta rivojlanganda mana shu tomirlarning devorlarida mana shunaqa bir xolesteringa o'xshagan blashkalar paydo bo'ladi. Yana davom ettiryapti, mana blashka yana o'syapti, mana shunaqa bo'lib oxiri oqibatida ishemik insult ro'y beradi va qon oqishi umuman o'tmay qoladi yurakdan miyaga. Mana shu ishemik insult ko'pincha hollarda 60 yoshdan oshiq kishilardan uchraydi va uning negizida qandli diabet, qon bosim kasallik, yurak kasallik bilan, yurak nuqsonlari bilan aziyat chekkan odamlardir.
va mana shu ishemik insult asta sekin rivojlanganligi uchun ishemik insultning belgilari ham sekin asta namoyon bo'ladi. Demak, bemorning bir yil, даже bir hafta, bir oy oldin ham namoyon bo'ladi. Lekin bizning odamlarimiz uncha ahamiyat bermaydi. Bir sutka davomida, 1-2-3 soat ichida mana shu bir uyishlar paydo bo'ladi. Qarama-qarshi tarafda yuzda bir tilli uyishlari, bosh og'rishlari, qo'lsizlanishlar ham beradi. Lekin ertasi kuniga yaxshi bo'lib qolib, ishga ham chiqib ketaverishadi. Ahamiyat berilmaydi. Endi bosh ahamiyat berilmaydi. Mana shu joyda ahamiyat shundaki, bu tranzitor ishemik ataka deb aytiladi. Mana shu joyda albatta shifokorga murojaat qilish maqsadga muvofiqdir deb aytaman. Mayli, kiritish maqsadi. Mana biz bilamizki, yurakda infarkt kasalligi uchrash uchun yurakni toj arteriyalarida tiqilmalar hosil bo'ladi. Ya'ni uni o'zini maxsus qon bilan ta'minlaydi. Endi bosh miyada mana shu infarkt bo'lishi, aytaylik, insult kasalligi kelish uchun qaysi qon tomirlar shikastlanadi? Mana qon tomirlarini ham asosiy, masalan, yurakda o'zini xususiy ekan. Bu yerda qaysi qon tomirlarga e'tibor berish kerak? To'g'ri savolga, shu savolga javob men beramanki, uyqu arteriyalarda va vertebral o'sha periferik arteriyalar 4 Velizyev krug deb aytamiz. Mana shu tomirlarda, arteriyalarda agarda qon buzilish kuzatilsa, demak, bo'yinda joylashgan qon tomirlar asosan. To'g'ri. Xuddi shunday. Demak, mana shu hozir maylimi ruxsat bersangiz, hozir studiyamizda qo'ng'iroq bo'ldi, teletomoshabinlardan savol kelib tushdi menimcha. Biz jonli efirdamiz, shuning uchun majburmiz, men uzr so'rayman. Bir minut to'xtatib, ruxsat berasizmi? Albatta. Assalomu alaykum, siz jonli efirdasiz, eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xasta bo'lmang dasturiga tushdingiz, marhamat savolingizni yuborishingiz mumkin. Zomin tumanidan, Jizzax viloyati Zomin tumanidan Umarov Bahodirman. 2020 yilda AKSH operatsiyasini o'tkazilgandim infarktdan keyin. Infarktdan keyin o'tkazganimdan keyin AKSH operatsiyadan 15-20 kunlardan keyin yiqilganimda metallik shof tiqilib qolgan. Keyin majbur bo'ldik metallik shoflarni olib tashlashga. Hozir tush suyagim ochilib ketgan. O'shani orasini hozir yana tekshirtirsam, borib tekshirtirsam, yumshoq to'qimi bilan to'lib qolgan deyishyapti. Yurganda qiynalyapman, og'riq bo'layapti. O'sha narsani hozir boshqatdan tozalatib, operatsiya qildirsam bo'ladimi? Albatta, qisqagina javob berishingizni so'rardim. Nega deganda bugungi mavzuyimizga to'g'ridan-to'g'ri daxlsiz emas, lekin albatta murojaat qilishgan. Bu yerda tushungan bo'lsangiz, yurakdagi AKSH operatsiyasini o'tkazganlar va diastaza, ya'ni mana shu suyaklarni bir-biriga bitmasligi natijasida chokni oldirganman dedilar. Hozir esa tush suyagimda qimirlash bor, ya'ni ochiqlik sezilyapti. Shuni tozalattirib boshqacha qilsa bo'larmidimi yoki sizni markazingizda mana shunday amaliyot yo'lga qo'yilganmi degan savolni berdilar. Tushunarli bo'ldi. Qayerga borsam bo'ladi deganday qilib murojaat qildim. Albatta. Mutaxassislarimiz kim javob beradi? Yurak koronar shuntirash amaliyotidan keyingi uchrab turgan asoratlardan biri hisoblanadi. Bu bunaqa holatda kardiochirurgga murojaat qilganlar ma'qulroq, chunki shunaqa asoratlarni oldini olish yoki asoratlardan keyingi holatlarda kardiochirurg shug'ullanadi. Bu ish bilan bizning markazda kardiochirurgik yordam yo'q, shu sababli kardiochirurgik markaz aynan jarrohlik yo'nalishida shug'ullanadi. Ya'ni yurak jarrohligi yo'nalishida Vohidov nomidagi yoki Vohidov. Hozir kunda kardiojarrohlik markazlari ko'p. Respublika xirurgiya markazida ham kardiochirurgiya jarrohlik amaliyoti mutaxassislari bor, shularga murojaat qilsa bo'ladi. Kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida ham bugun yo'da ham bor, kardiologiya ilmiy amaliy markazida ham bor. Albatta. Rahmat. Albatta, o'ylaymizki, tomoshabinimiz o'zlarini qiziqtirgan savolga javob ola oldilar. Men uzr so'rayman, mavzuyimizni davom ettiramiz. Rahmat. Demak, yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Ishemik insult ko'proq kechasi uyquda rivojlanib, ertalab uyg'ongandan keyin bir tomoni uyishib, til nutqda, tilda muammolar kuzatiladi.
va shu insult rujuk qo'ygandan so'ng albatta tez tibbiy yordam chaqirtirib bemorni albatta shifoxona maxsus shifoxonalarga olib borib davolanishga muhtoj bo'ladi. Albatta, albatta. Yana bir e'tiborli jihati bilasizmi, endi o'zimiz shifokorligimiz uchun kasbdan kelib chiqqan holatda aytamiz. Ko'p holatlarda bemorlar ham telefon qilishadi-da, so'rashadi. Doktor, yordam bering, otamda mana shunday holat. Ya'ni uyqudan turmayaptilar, xurriya otayaptilar, lekin chaqiriqlarga hech qanday javob bermayaptilar degan belgini aytadi. Bu ham ishemik insult belgisi bo'lishi mumkinmi? Bu ham shu ishemik insultni bir belgi deb hisoblasa bo'ladi. Agar ruxsat bersangiz, hozir tushunishimcha umumlashtirib bir fikr bildirsam, ya'ni biz qariyalarimiz, ya'ni 60 yoshdan katta bo'lgan xonadondagi onaxonlarimiz, boboxonlarimizni parvarishlaymiz va ularni kundalik jarayonlarida e'tiborsizlik qilmasdan har bir ularda kuzatilayotgan o'zgarishni, siz aytganingizdek, ko'zda o'zgarish, qo'lda ko'tara olmaslik yoki uyquda hozir turib uyg'ota olmaslik, bularni hammasiga e'tiborliroq bo'lib o'z vaqtida shifokorga murojaat qilishimiz kerak. Mana hozir monitorda ahamiyat bering, ekranda bu shu insult bilan kasallangan bemorni belgilari menimcha, to'g'rimi? Albatta. Mana hozir birinchi rasmda biz ko'rib turibmiz, miyaning bir tarafida shikastlanish tufayli yuz qishishi. Mana ikkinchi rasmda bu qo'lda harakat cheklanishi va mana shu uchinchi rasmda bu nutq tilda buzilishi va mana shu to'rtinchi nimada umuman bosh og'rib bir tushkunlikka tushib turgan bemorni ko'rib turibmiz. Albatta, bu eslatma har bir bizni ko'rib turgan tomoshabinimizga eslatma sifatida yozib qoldiriladigan bo'lsa, menimcha xato bo'lmaydi. Bunday holat bilan har bir inson o'sha kunni xohlagan vaqtida, ko'proq aytilgandek, tundan tongga yaqin bo'lgan holatda uchrashi mumkin bo'lar ekan. Yana bitta qo'shimcha qilsam bo'ladimi? Labay. Marhamat. Qo'shimcha qilmoqchiman endi. O'zi aytganingizdek, men kardiologman. Shuning uchun o'sha gipertoniya kasalligi bor. Juda yaxshi bilasizlar, qon bosimi ko'tarilishi va bizda juda ko'p bemorlarda o'sha qon bosimni sutkali monitoringini o'tkazganmiz-da. Bitta narsa ma'lum bo'lganki, agar qon bosimi ertalabga yaqin ko'tariladigan bemorlarda asosan insult xavf guruhiga shular kirar ekan. Ertalabga, buni o'sha ingliz tili bilan bog'liq. Ingliz tilida night pickers deyiladi. O'sha kechqurunga o'sha nervni sistemani almashinuvi. Almashinuvi qo'zg'alishi bilan bog'liq. Imni o'sha paytda qon bosimi ham ko'tarilib ketib, insultga o'sha bemorlarni o'sha biz kak xavf guruhi qilib qo'yib qo'yamiz-da. O'sha sekin qo'shimcha tekshiruvlar olib boriladi, masalan, u to'g'risida hali mutaxassislar gapiradi, o'sha qon tekshiruvlari bo'ladi, boshqa tekshiruvlar. Aytmoqchimanki, o'shanga mana hozir bizlarni eshitayotganlar juda ko'p insonlarning davleniyasi bor, oddiy qilib aytganda qon bosimi bor. To'ppa to'g'ri. Qon bosimni qachon o'lchaylik deb so'rashadi har bir. Har doim ertalab turishi bilan hali yuvinmasdan o'lchash kerak. Ya'ni yotoq holatda o'lchasa to'g'riroq bo'ladi. Ha, ertalab o'sha turishi bilan o'lchash kerak. Agar o'sha paytda baland bo'lsa davleniya, bosim. Bu degani уже лечение, ya'ni davolash sxemasini ozgina boshqa ko'rib chiqish kerak bo'ladi deganda. Endi men yo'llarga boshqa tema o'tib ketdim, to'g'ri. Lekin bu ham juda qimmatli ma'lumotni berdingiz. Asosiy mavzu, to'ppa to'g'ri. To'g'ri, mavzuimizga bog'liq bo'lgan va mutaxassislarimiz uchun juda qimmatli ma'lumot bo'ldi. Shu borada siz asosiy mavzuimizga yo'nalish berdingiz. Ya'ni bu kasallikni keltirib chiqaradigan xavf omillari haqida ham to'xtalsak juda yaxshi bo'lardi, to'g'rimi? Shunga studiyamizga mutaxassisingiz Yulduzxon Yulduzxon Isokovani taklif qilganlar, to'g'rimi? Yulduzxon Xayrullayevna, siz shu xavf omillari haqida qisqacha gapirib bersangiz, aholimiz bu haqda bilishlari kerak. Mana juda to'g'ri ma'lumotni aytib o'tdilar. Yana qo'shimchalaringiz bormi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Endi insultga olib keladigan xavf omillari juda ko'p. Asosiylari bu xafakon kasalligi, qandli diabet, yo'q, almashuv buzilishi, bu aterosklerozga kiradi. Zararli odatlar, ortiqcha vazn, kam harakatlik, keyin genetik moyilligi bo'lishi mumkin. Endi albatta shu shu omillarni oldini olishi insultni oldini olishiga ham olib keladi. Endi profilaktikani gapirib o'tsak, profilaktika ikki xil bo'ladi.
birlamchi va ikkilamchi profilaktika bo'ladi. Birlamchi profilaktika bu sog'lom odam insult bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Ikkilamchi profilaktika bu bemor insult bilan bemor qayta insult bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Endi umumiy qaraganda profilaktika chora-tadbirlari 3 yo'nalish bo'yicha ketadi, olib boriladi. Birinchisi bu muntazam ravishda tibbiy ko'rikdan o'tishi. Bu sog'lomlar uchun. Hamma uchun. Hamma uchun. Hozir aytib o'taman, da. Ikkinchisi bu sog'lom turmush tarziga rioya qilish. Uchinchisi bu bosh miyani rivojlantirish. O'shanga hozir birinchi yo'nalishdan olib o'tsak, mana siz savol berdingiz birinchi birlamchilarga va ikkilamchilarga. Sog'lom odam mana bizga keldi, bemor keldi. Ularda insult bilan keldi. Biz so'rayotganimiz kasallik bo'yicha so'rayotganimizda so'raymiz. Insult oldin qanaqa belgilari bo'lgan, shikoyatlaringiz bo'lgan deb so'rab ko'ramiz. Ular aytishadi, bir bosh og'rib turadi, og'riganida qon bosimi oshib turardi deyishadi. Ishxonada, uyda qanaqadir xafagarchilik bo'lgan edi. So'raymiz, shifokorga uchradingizmi? Tekshiruvlardan o'tdingizmi desak, vaqtim yo'q edi deyishadi yoki ishim ko'p deyishadi. O'shanga nima qilish kerak edi? Bu vaziyatda sog'lom odam yechmasam 1 yilda 1 marta tekshiruvdan o'tish shart. Kimma tekshiruvdan keling, hozir aniqlik aytib ketinglar, aynan qaysi tekshiruvlarni qilish kerak? Mana yashagan joyingizda shifokorga uchraysiz. Shifokor sizni shikoyatlaringizni eshitib, sizni holatingizni tekshirib, hamma kerakli yo'nalish bo'yicha sizni yuboradi. Qanaqadir shifokorlarga yoki laboratoriya tekshiruvlarga yoki instrumental tekshiruvlarga yuboradi. Endi ikkilamchi hozir profilaktikani oladigan bo'lsak, bular albatta xafaqon kasalligiga o'zi chalingan yoki qandli diabetga chalingan odamlar bo'lishadi. Ular doimiy nazoratda bo'lishlari shart. Har 6 oyda kardiolog, endokrinolog, terapevt, nevropatolog va shular kabi shifokorlarda nazoratida bo'lishlari shart. Va albatta laboratoriya tekshiruvlaridan umumiy qon tahlili, sidik tahlili, biokimiya qon tahlili, kagulogramma degani qon quyuq suyuqligi, lipidni spektr bu degani qonda yog'larni miqdorlarini va turlarini aniqlaydigan tahlil. Bizda xavf omillari ko'rsatilyapti-da monitorda. Siz aytib o'tganingizdek, ko'rib o'tsangiz bo'ladi. Qon tomir kasalliklar deyilgan, ya'ni bu yerda aynan yurak qon tomirida muammosi bo'lgan odamlar ham, demak, mana shu xavf guruhiga kiradi. Demak, yurak boshqa joyda, miya boshqa joyda bu menga taalluqli emas deyish noto'g'ri. Albatta. Demak, ortiqcha vazn chekish, spirtli ichimliklar, shu bilan birgalikda ortiqcha jismoniy yuklamalar ham e'tibor bering, ortiqcha jismoniy yuklamalar ham olib keladi va kam harakatlik, stresslar, nasliy moyillik va yuqori qon bosim. Albatta, bu kasallikni qisqacha 2 og'iz so'zda aytib o'tish juda ham qiyin bo'ladi, sababi aynan uni tashxislash ham juda ham murakkab ekan. Ko'p omillik, albatta, ko'p kasalliklar bir-biriga o'xshaydi. Bir-biriga o'xshaydi va albatta buning uchun to'g'ridan-to'g'ri aniq tashxislash usulidan o'tkazish kerak va aynan qaysi tashxislash usullaridan o'tish kerak degan savolni bir necha soniyadan so'ng sizga taqdim etamiz. Bizdan uzoqlashmang. O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang dasturi jonli efirda sizning e'tiboringizga qaratilgan, uzatilgan, eslatib o'tamiz. Demak, bizning studiyamizda telefon raqamlari ishlab turibdi. Qolaversa, Telegram chat orqali xasta bo'lmang chatiga o'z murojaatingiz, savollaringizni yuborishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa davom ettirish, demak, ma'lumotlar berishda davom etamiz. Maxsus studiyaga taklif qilgan shifokorlarimiz oliy toifali intervention kardiolog Zafar Boboyev. Qolaversa, pediatr odamdan hozir intervention kardiologiyani so'rayapsizlar. Uzr, ko'z oynagim boshqasini taqdim. Shunga o'xshashga qiynaldim. Muzaffar Boboyev Abdumalikovich, shu bilan birga oliy toifali shifokor Azizov Shuhrat Ismatovich va UZIda bizda Shirin Ibabekova, Rustamovna, sizni xush kelibsizlar. Albatta, jamoamizdan boshlaymiz. Eng zo'r ustalik yig'ilibdi. Ha, birinchi savolim, ya'ni insultni oldini olish va xavf guruhiga kiradigan odamlar qanday tekshiruvlardan o'tish kerak? Shu haqda Shuhrat aka Ismatovich, siz boshlab bersangiz. Hozirgi kunda
to'xtalib o'tdik. Insult kasalligining ikki xil turi bor. Ya'ni ishemik turi dedik va qon quyilish bilan, ya'ni gemoragik turi farqlanadi dedik. Ishemik turi eng ko'p uchragani uchun hamma uchun qulay tekshiruv bu qon tomirlari dopleri hisoblanadi. Oson, arzon va hamma yerda ommabop, ya'ni respublikamizning hamma hududida bor bu tekshiruv. Bor. Bu tekshiruv birinchidan ham ko'proq ma'lumot beradi, ham insult, ishemik insultni oldini olishga yordam beradi. Ya'ni bu qon tomirdagi o'zgarishlarni, yuqori arteriyalardagi o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni u yerda tor eshiklar bormi, yo'qmi, aterosklerotik plakchalar bormi, yo'qmi, shuni aniqlashimiz mumkin. Uni foiz darajasiga qarab, tor eshik foiz darajasiga qarab turib profilaktika olib boriladi. Ya'ni undan keyingi davolash yoki undan keyingi tekshiruvlar Doppler tekshiruvidan kelib chiqib qilinadi. Ya'ni u MRT tekshiruvi bo'ladimi yoki kompyuter tomografiya tekshiruvi bo'ladimi yoki angiografik tekshiruvlar hammasi Doppler tekshiruvidan keyingina amalga oshiriladi. Tushunarli. Shuhrat Ismatovich, men bu savolni bermoqchi edim. Mana Doppler tekshiruvi bu oson va ommabop deymiz. Ya'ni xohlagan joyimizga borib qildirishimiz mumkin bo'lgan tekshiruv. Lekin uni ko'rsatmalari bor. Ya'ni bemor o'zida yoki aytaylik murojaatchi o'zida qandaydir belgi his qilishini kutish kerakmi yoki qaysidir yoshga yetishini kutish kerakmi yo'q uni masalan qaysidir yoshdan oshgan bemorlar sog'lom o'zini his qilsa ham borsin deb tavsiya etamizmi? Odatda mutaxassislar ko'rganda yuqori arteriyalarni auskultativ eshitib ko'riladi. Auskultativ eshitgan paytda qanaqadir shovqinlar bo'lgan bo'lsa, unda to'g'ridan to'g'ri Doppler tekshiruviga yuboriladi. Yoshidan qat'iy nazar. Yoshidan qat'iy nazar. Chunki hozirgi kunda aterosklerotik o'zgarishlar yoshlar orasida ham ko'payadi, chunki ortishi tana vazni ko'p. Shuni hisobiga palapartish ovqatlanish, palapartish ovqatlanish, fast foodlar, mana shu bu ham hamma sabab bo'lsa kerak. To'g'ri. Bu xavf omillarini sanab o'tirdik, shu xavf omillar bir qator ko'payib ketyapti-da bu. Qo'rqmang. Mana oldin insult desa 60 yoshlik ko'z oldi, kelardi 70 yoshlik. Bahromaningiz qanch qo'rqityapsiz? Yo'q, endi ortiqcha vazn. Men o'sha yoshlikdan odam o'ziga qarash kerak, sog'lom turmush tarziga. O'shanga 30 yoshlikdan hozir oddiy hol bo'lib qoldi-da. O'shani aytmoqchilar. Albatta. Demak, o'zini o'zi ozgina sevishi va e'tibor bilan qarash kerak, to'g'rimi? Albatta. Agar ruxsat bersangiz, men jarayonni ko'rsatib beraman. Qanaqa o'tkazamiz va qanaqa nimalarga e'tibor berishimiz kerak albatta. Juda ham qiziq bizga ham bu. Marhamat, ko'rs. Albatta, bu yerda jarayon bunaqa qiyin emas va barcha studiyamizdan tashrif buyurgan mehmonimiz bular, to'g'rimi? Hozir birinchi marta ko'ramiz. O'zi mehmonimizda avvallari shikoyat bo'lmaganmi sizda? Shikoyatli bo'lmaganmi menimcha? Shikoyatli yo'q. Hamma yotamiz. Odamda hozir tekshirib ko'ramiz. Xohlovchi bo'lib chiqdingiz mana. Bizni ko'rsatuvning albatta. Antiqaligi shundaki, faqatgina bizni ko'rsatuvimizda nafaqat telemeditsina, balki jonli, to'g'ridan to'g'ri meditsina ham bizni fuqarolarimizga albatta demak bu taqdim etiladi. Bu usul shu bilan birgalikda men uzr so'rayman. Aytib o'tishim kerak. Eshitayotgan bo'lsangiz, telefon qo'ng'iroqlar tinmayapti va aynan bugun respublika ixtisoslashgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy markazining mutaxassislari o'sha tarmoqda o'tirishdi va to'g'ridan-to'g'ri savollarga javob berishyapti ham. Demak, biz tomoshabinlar sizlarni unutganimiz yo'q. Qo'ng'iroq qilishni davom ettiring va sizga qiziqarli bo'lgan savollarni javobini YouTube mutaxassislaridan, aynan o'z kasbini sevuvchi mutaxassislaridan olishingiz mumkin bo'ladi. Bizda esa jarayon. Albatta. Albatta, men nimani aytishim kerak? Barcha tekshiruvlardan oldin doktor, shifokor bemorni ko'rish shart. Chunki diagnostik gipoteza hosil bo'lish kerak, fikrlash va bemorni albatta ko'rikdan o'tkazib, qon bosimini o'lchash, qo'llarda, kerak bo'lsa oyoqlarda, kerak bo'lsa qorin aylanmasini o'lchab va albatta uni ko'rgandan keyin bemorimiz xavfli guruhga kirishini biz aniqlaymiz va unga qanaqadir usul taklif qilamiz va aniqlab chiqamiz. Bu usul noinvaziv usul hisoblanadi, ya'ni hech qanaqa jarohat yetkazilmaydi. Jarohat yetkazilmaydi, hech qanaqa qon tomirlarga kirmaymiz. Juda ochuv tomirga tashqari tomirdan, ya'ni yurakdan chiquvchi bo'yin tomirlarini ko'ramiz. Uyqu arteriyalari, tashqi va ichki, bu osonroq gapirsak, bir qismi miyaga boradi, bir qismi yuzga boradi va o'shaning ichidagi asosiy 3 ta narsani ko'ramiz. Bu tomir tuzilishi, tomir devori va qon oqimi. Undan tashqari, ayrim bir paytda bir xil tug'ma anomaliyalar bo'lishi mumkin yoki qanaqadir boy aytganingizdek emboliyalar yoki boshqa plakchalar aniqlaymiz. Uni aniqlagandan so'ng biz diagnostik taktikani tezroq qo'llashimiz kerak. Boya Shahlo Jo'raxonni ko'rsatdilar. Ya'ni bu narsa isbotlangan. Agar biz yomon odatlarimiz ko'p bo'lsa, chekish, fast foodlar, turli xil energetiklar iste'mol qilish, kam harakatlik, ofis kasalliklar ko'payib ketdi, kam harakatlik, semizlik va hokazo. Bu holat bemorlarda vaqtliroq rivojlanadi.
ya'ni bu dog' bo'ladi birinchi, avval keyin torayadi va albatta afsuski bitta torayish bo'lishi mumkin. Albatta. Va bu usul bizga yordam beradi birinchi diagnostika uchun. Lekin ko'pchilikda savol tug'iladi, nima uchun masalan agar bu usul shu darajada ma'lumot yetkazib bersa, ya'ni umumiy o'sha suratni chizib bera oladigan bo'lsa, multislice kompyuter tomografiyasi, MRT tekshiruvlari nima sababdan o'tkazilishi tavsiya etiladi deya. Demak, buni ham hozir izohlab o'tsangiz. Bu usul screening hisoblanganligi uchun, chunki bo'yinda osonroq, tezroq. Ammo bilishingiz kerak, anatomiya shunaqaki, biz miyani ichiga kira olmaymiz baribir ham bu doplerografik skaner apparati bilan. Chunki bu yerda suyaklar bor va suyaklar oyna bo'lmaydi. Va bu yerda undan tashqari bu yerda suyaklar bor, bu bizga xalaq beradi. Mana shu segmentli bo'yicha tomirlarni kesimini ko'rish. Shuning uchun tibbiyot rivojlanmoqda. 72-yil bu usul taklif qilindi. Kompyuter tomografik usuli, ya'ni asl tegida bu rentgen usulini keyingi pog'onalari, ya'ni biz bosh miyani mana hozir rasmini ko'rib turibsizlar. Bosh miyani albatta mana ko'rib turibdi. Kompyuter tomografik usuli albatta bu bizga nima beradi? Afzal taraflari. Asosan bosh miyani ichiga kirish uchun, ko'rish uchun ikkita usul qo'llaniladi. Bu kompyuter tomografiya va magnit rezonans tomografiya usullari. Tarixiy tarafdan kompyuter tomografiya vaqtliroq paydo bo'lgan, birinchi bo'lib o'shandan ko'proq qo'llaniladi. Undan tashqari bu usul tezroq. Bizdagi bu usul uydan to kompyuter tomografiya kabinetiga borguncha imkon qadar shu 40 daqiqadan 1 soatgacha ulgurishimiz kerak. Chunki 1 soat bu tilla soat. Biz miyani saqlashimiz kerak. Biz tezroq diagnostika qilishimiz kerak. O'shanda biz aniqlab olamiz, bu ishemik turi yoki bu gemoragik turi. Albatta o'shanda agar orqaga qaytsanglar men ko'rsataman. Birinchi bo'lib orqaga. Biz birinchi bo'lib skanirovani qilganda bemorimizni mana ko'rinib turibdi. Birinchi sutkada soatda birinchi skanlarni ko'rinmayapti. Mana 3-chi sutkada ko'rinib turibdi, miyani chap tarafida mana shunaqa o'choq paydo bo'ladi. Afsuski, bitta ko'rinib turibdi, mana pastda ko'rinib turibdi. Mana shu qizil jarayon bu insultning yadrosi, atrofida bu nisbatan shalpaygan to'qima, buni perinumbra deyiladi, penumbra va biz o'shaning uchun kurashishimiz kerak. Qancha biz kengayib ketmasligi uchun va qancha biz tezroq diagnoz qo'ysak, tezroq biz o'zimizni tibbiy muolajalarimizni tezroq bajarsak, biz miyani tezroq qutqaramiz va albatta bemorimizni keyinchi afsuski mana 21-chi sutkada ko'rib turibsizlar, afsuski bu yerda chandiqlanish va insultdan keyin bo'lgan bunaqa kista hosil bo'ladi, qopcha ichida miya suyuqligi bilan birga va keyinchalik reabilitatsiyalar keyin qo'llaniladi bundan keyin. Shu o'rinda bitta narsa aytib o'tib ketish kerak. Ko'pchilik xalqimizda noto'g'ri tushuncha bor, insult bo'lgan bemorni qimirlatish kerak emas degan. Shunaqa deyishadi, haligacha shu fikr bor. Bu noto'g'ri tushuncha, bemorga tezroq tibbiy yordam ko'rsatish imkoni bo'lgan muassasaga olib borish kerak. Ha. Tushunarli. Uyda o'zboshimchalik bilan uni kutib yoki boshqa xonaga olib chiqish emas, aksincha to'g'ri ixtisoslashgan, demak, tibbiy yordamga yo'naltirish kerak. Bekorga bu vaqt yo'qotish kerak. Vaqt yo'qotish kerak emas. Mana 21 kungacha qaytmaydigan o'zgarishlar bo'lishini ko'rsatib turdi bu. Qancha erta reabilitatsiya choralari va shifokor nazoratida bo'lsa, davolashi to'g'ri yo'naltirilsa, reabilitatsiya qilinsa, tiklanish tezroq. Qancha tezroq biz yordam bersak, shuncha bemor asorat kamayadi va davolash osonroq bo'ladi. Oltin bir soatlik dedingiz, ya'ni oltin bir soat dedingiz. Nima uchun u oltin? Mana o'sha davrda masalan, biz bemorni qutqarib qolish, ya'ni bu yerda o'lim xavfi katta bo'ladi. O'lim xavfidan qutqarib qolish imkoniyatimiz ko'proq bo'ladimi yoki aynan uni mana shunday asoratlarni, keyinchalik chandiqli yoki stoz o'zgarishlarga olib kelmaslikka imkon bo'ladimi? Albatta, bu rahmat savolingiz uchun. Bu xastalikda, bu holatda albatta katta ahamiyatga afsuski tezlik. Tezlik qancha tez shuncha yaxshi, chunki orqaga qaytarib bo'lmagan o'zgarishlar tez ro'y beradi. Miya to'qimasi juda ham sezuvchan kislorod yo'qligiga va u yerda orqaga qaytarib bo'lmagan o'zgarishlar tez ro'y beradi. O'shaning uchun biz albatta mana ko'rib turibsiz, tez yordam mashinasi kelguncha to bemorga tezroq telefon qilib, tezroq yo'llarimizni olib borib, kompyuter tomografiya xonasiga yetkazib, mana ko'rasiz 25-30 daqiqa imkon qadar yetkazish kerak va keyinchalik o'sha davo usulini biz qon tomiri tezroq ochib yuborishimiz mumkin. Yoki dori bilan buni biz stripta yoki trombolyz deymiz, erituvchi moddalar qo'llaymiz tomirga. Buni imkoniyat ham bo'ladi. Albatta, chunki ko'p tez yordam mashinalarida doktorlarimiz hozir juda ham kuchli va bu usulni tez yordam mashinasida boshlash mumkin. Tomirga dori yuborish to intensiv palataga yetib borguncha. A u yerda doktorlarimiz keyin davom etadi.
va amaliyotni tanlaydi. Mana bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Marhamat. Bu joyda yana o'zim kardiologimga tortib ketyapti. Bular hozir aytgan narsasi xuddi shunaqa, misol uchun yurakda ham 1-2 soat. Nimaga? Sababi shundaki, 2 soatdan keyin orqaga qaytmas jarayon nekroz boshlanadi. Nekroz o'sha miokard deymiz, yurakni mushagida nekroz boshlangungacha 1 soat, 2 soat ichida olib borib o'sha muolajani qilinsa, stent qo'yiladi, bosh qilinadi. Unda 100% ham qutqarib qolsa bo'ladi. Agar mana shu 1 soat ichida olib borilsa, mana bularda ham mana miyada ham shunga o'xshagan holatda. Bilasizmi, hozir bu ko'rsatuvimizda nafaqat biz hozir tomoshabinlarga, balki ko'chada harakatlanayotgan haydovchilarga ham bir tavsiya bermoqchi edik. Nima uchun? Sababi e'tibor bering, agar ortingizda mana shu tez yordam mashinasi bo'lsa, mashinada insult kasalligiga duchor bo'lgan bemor bo'lishi mumkin va o'sha tirbandlikda qolib ketishiga sabab bo'layotgan bo'lsangiz, uni o'sha oltin 1 soatidan mahrum qilayotgan bo'lishingiz mumkin ekan. Shuning uchun e'tiborli bo'ling. Yo'llarda ham demak bu bizni burchimiz, insonlarni qutqarib qolish. Shu o'rinda studiyamizdan talabgorimiz bor edilar, endi qimillamasdan yotdilar, dori ichib qo'ydinglarmi? Yo'q, yaxshi bo'ldi. O'tirib oling. Tekshiruvdan tugadi. Xulosalari bilan tanishdik. Bu bemor o'rta yoshli inson ekanlar. O'zgarishlar katta chiqmadi. Aterosklerotik o'zgarishlar bor, 15% torayish bor, darajasi baland emas. Bu tekshiruvni eng qimmatli joyi ham eng nima kerakli joyi bu tekshiruvda biza oson va tez, haqiqatdan ham tez torayish darajasini bilib beramiz. MRT bilan MSKT bilan teng faktichki. 15% dedingiz. Hozir ularga nima tavsiya beramiz? Nima qilsinlar? Bular bilib ketishlari kerak. Odatda 15% bo'lgan holatda biz bemorlarga turmush tarzini to'g'irlash, ya'ni ovqatlanish tartibini to'g'irlash. Choyxonaga bormaysiz endi. Kamroq. Yo'q, bo'lasiz salomatligingizga. Jismoniy harakatni sal ko'paytirish, ya'ni eng yaxshi jismoniy harakatlardan biri bu piyoda yurish. Ya'ni piyoda yurish tavsiya qilamiz bemorlarga. Bemorlarda odatda 70% dan oshgandan keyingina biz bemorlarda qanaqadir ya'ni davolash o'tkazishimiz mumkin. Ungacha faqat profilaktik 70% gacha. Albatta, juda ham yaxshi. Siz uchun ham ancha qimmatli xabarlar bo'ldi, lekin bizni kuzatib turgan insonlarimiz uchun ham juda ham qimmatli xabarlarimiz bor. Demak, bizda e'lonlar vaqti. Biz esa siz bilan bir necha soniyadan so'ng uchrashamiz. Albatta. O'zbekiston telekanalida Xasta bo'lmang dasturini tomosha qilyapsiz. Biz yana jonli efirdamiz. Hozir esa Bahrom Anisxanovich, tomoshabinlarimizda savollari bor. Bularga yuzlansak va kim birinchi savolni bermoqchi eshitamiz. Talabgorlarning ko'pligini ko'rib, ma'qul ketyapman. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaqinda bitta tanishimning oyisi insult kasali o'tkazdilar va ularda nutqlarda o'zgarish paydo bo'ldi. Ya'ni gapirishga qiynalyaptilar. Sizga bo'lgan beradigan savolim, bu keyinchalik bu nutqlari yaxshilanadimi yoki ularga yana qanaqadir davo chora ko'rish kerakmi? Rahmat, marhamat. Javob. Demak, insult muammo paydo bo'lishi, demak, bu insultning shu bosh miyada nutq uchun javob beruvchi markazlarining shikastlanganligi bilan bog'liq hisoblanadi. Ya'ni namoyon etadi nutqning buzilishi. Nutqning buzilishi har xil holatlarda namoyon bo'lishi mumkin. Misol uchun bemorlarda shu ma'lum bir so'zlardagi harflarni talaffuzida bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam gap tuzilayotganda so'zlarning o'rnini bir-biriga moslashtira olmasligi mumkin yoki bo'lmasam har xil ma'nosiz so'zlarni takroran qaytarilishi, sonlarning takroran qaytarilishi holatlari kuzatilishi mumkin. Endi reabilitatsiya davrida, ya'ni bemor o'z holiga, ya'ni stabil holatga kelgandan keyin bu bemor bilan nevropatologlar dori-darmon, qon bosh miyada qon aylanishini rivojlanishini yaxshilaydigan, oziqlantiradigan dorilar bilan bir qatorda reabilitatsiya jarayonlarini ham amalga oshirilishi kerak. Bunda logopedlar nima qilinadi, ishlaydi, maxsus mutaxassislar shug'ullanadi. Bunda da ikki reabilitatsiya birgalikda olib boriladi. Ya'ni ikki
oydan o'sha 2 haftadan stabillashgandan boshlab o'sha mutaxassislar qay darajada zararlanganligiga qarab programma ishlab chiqarib, shu mutaxassislar bemorlar bilan olib boradi. Durdonaxon, shunda bular kimga murojaat qilsinlar hozir shu nutq buzilishi bilan? Nutq buzilishi bilan reabilitolog logopedlar bo'ladi. Ya'ni neurologlar bilan birgalikda albatta reabilitolog logopedlarga murojaat qilishlari kerak. Eng asosiysi agar to'g'ri yo'nalish bersa tuzaladi, to'g'rimi? Albatta. Shuni aytingda, tuzaladilar. Tuzaladilar. Keyingi savollar siz ko'targandingiz. Assalomu alaykum. Mani savolim shundayki, insult kasali bilan kasallangan bemor butun shifokorlarni tavsiyalari bilan davolansa, butunlay tuzalib ketadimi yoki keyinchalik yana asoratlari chiqib keladimi? Ko'pchilikni shu qiziqtiradi. Albatta, chunki bu yerda biz bilamiz, gemiplegiya bor, paraparezlar bor, to'g'rimi? Uni o'zining nomlari, ya'ni bir tarafi ishlanib qolishi. Jarohatlanishdan kelib chiqqan hol. Albatta. Bemorlar insult o'tkazganlardan keyin yilda 2 marta albatta tibbiy ko'rikdan o'tib turishlari zarur. Agarda ularda gipertoniya kasalligi bo'ladigan bo'lsa, o'zligini doim ichib yuradigan gipertensiv dori vositalarini ichishi, qandli diabetga chalingan bemorlar qand miqdorini nazorat qilib yurishligi zarur. Bundan tashqari, agarda insultlar qaytalanmasligi uchun albatta sog'lom turmush tarziga rioya qilishlari, o'z vaqtida dam olishlari, prokulka qilishlari, bundan tashqari to'g'ri ovqatlanishga rioya qilib, o'zlarining hujjatlarini qilib yurishlari zarur. Albatta, shu yerda bir e'tiborli jihati, men savolingizni mutaxassis sifatida ruxsat bersangiz to'ldirmoqchiman. Ya'ni bu kasallikni reabilitatsiyasi uzoq davom etadi. Uzoq. Masalan, 1 yilda yoki 6 oyda yoki 3 oyda yana oddiy biz kabi sog'lom odamlar qatoriga qo'shilishmaydi va uzoq vaqt davom ettirilganligi uchun bu kimdadir 3 oy, kimdadir 1 yil, kimdadir 5 yil, kimdadir 10 yilni tashkil etishi mumkin, lekin bu yerda umidni so'ndirish kerak emas. Eng muhimi, agar harakat qilsa, to'liq sog'ayish mumkin bo'ladi. Juda bo'lmaganda 90%gacha, demak, sog'lig'ini tiklash mumkin. Reabilitatsiya to'g'ri olib borilsa, amaliyot yaxshi bo'ladi. Tiklanganlar ham mavjud, to'g'rimi? Demak, umid qilamiz. Bizda telefon qo'ng'irog'i bor ekan, ruxsat bersangiz keling, hozir boshlaymiz albatta. Assalomu alaykum, siz efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, savolingizni berishingiz mumkin. Ismim Gulnoza, Toshkent shahridanman. Yaqin qarindoshimiz insultni boshlaridan o'tkazdilar. Yoshlari 67 yoshda, vaqti bilan tanalarida juda kuchli qichishish paydo bo'ladi. Buni o'sha tinchlantiruvchi dorilarni berganimda o'tib ketadi. Bu nima deb o'ylaysiz? Mana bu qichishish insultni alomatimi? Qichishish. Qichishish. Buni davolash uchun biz nima qilishimiz kerak? Rahmat, juda ham qiziq savol bo'ldi, Shahojir xonim, marhamat. Bular aytayaptilarki, insult o'tkazgan ayol kishi 67 yosh, lekin kasallik o'tkazganlardan keyin hozir badallarida qichishish, terida qichishish yuzaga kelyapgan ekan. Bu qichishish mana shu insultni asorat sifatidami yoki alohida kasallikmi yoki uni qandaydir bir kasallikni kutilayotgan belgisi, ya'ni predvestnik deyiladi, shunaqasimi deb qanaqa baholashimiz mumkin? Albatta, xavotirga solmaydi. Albatta, bevosita insult bunaqa bevosita qichishlarga duch kelmaydi. Ko'pincha bu yondosh kasallik bo'lib, bir kojni yoki bir neyrodermatitga o'xshagan yoki qandli diabet baland bo'lib xolesterinlar oshib ketsa, shunaqa holatlarda kuzatiladi. Albatta, buni avvalambor shifokor ko'rish kerak. Demak, shifokorga hozir murojaat qilishlar kerak. Yashab turgan joylardagi o'sha endokrinolog, kardiologga murojaat qilishingiz maqsadga muvofiq, to'g'rimi? To'g'ri. Rahmat. Yana savollar bormi? Albatta, marhamat, qani yana bir savolni tinglaymiz. Assalomu alaykum. Nima uchun yoshlar orasida insult kasalligi ko'payib boryapti va qaysi turi ko'proq uchraydi? Rahmat, juda ham meni ham qiziqtirayotgan savol bo'ldi bu. Marhamat, nima uchun? Chunki ko'rsatuvni boshidan yoshlarni qo'rqitib qo'ydinglar. Endi menimcha qari bo'lmasam kerak. Yoshlarimiz ham qo'rqib savol berishmoqda. Rahmat. Bu insultni o'zi asli umumiy oladigan bo'lsak, 10% yoshlar orasidagi insultga to'g'ri keladi. Ya'ni bu tug'ma yurak qon tomir nuqsonlari, har xil qon tomirlardagi kasalliklar, ya'ni neyrovaskulitlar sababli bo'lishi mumkin. Hozirgi kunlarda haqiqatan yoshlar orasidagi ko'payayotgan dolzarb masalalardan biri bu
o'sha yoshlardagi noto'g'ri turmush tarzi, ya'ni shu o'z vaqtida aytib o'tishimiz kerak, har xil fast food, energetiklarning ichishi, bundan tashqari o'z vaqtida dam olmaslik, stress holatlariga ko'p uchrayotganligi bemorlar orasidagi shu insultning duch kelayotganligiga sabab deb hisoblasak ham bo'ladi. Menimcha yoshlar orasida hozir bugun juda ham bir trendga chiqqan holat bu tunda uxlamaslik. Ya'ni shu uyali, aqlli telefonini ertalabgacha titib nimalardir yozib chiqishadi. Ko'z nurini ham ketib qoladi. Albatta, bilasizmi, bizning uyimizda ham mana shunday holat. Farzandlar bilan doim kurashamiz. Uxlaylar, chunki uyqu paytida gormonlar ishlab chiqariladi va bu sog'lom bo'lishimizni ta'minlaydi. Yana bitta qo'shimcha, bioritm bor organizmda, ya'ni bosh miyani o'z vaqtida dam olish kerak bo'lgan vaqti bo'ladi. Ya'ni soat 10 dan ertalabki soat 3 gacha bo'lgan davr bu bosh miyaning dam olish davriga to'g'ri keladi. Shu davrdagi agarda bosh miya dam olmasa, inson uxlamasa, bosh miyaga dam bermasa, bu ham o'sha zo'riqishiga olib keladi. Sabablardan biri. Shu o'rinda Bahromaniz xon, sizga shu savol bilan yuzlansam, mayli siz yoshlarda ayniqsa hozirgi holatda insultni qaysi turi ko'proq uchramoqda? Ularda shu gemoragik qon quyilishi bilan bog'liq bo'lgan turi ko'proq uchrayapti. Ya'ni aterosklerotik blashka deb tomir yorilib qon quyilishi hisobiga dediz. Ha, yo'q, endi aterosklerozga vaqt kerak. Ha, demak, ularda hali unaqa blashka yo'q, lekin ularda bir qon quyilishi, qon bosimini oshishi bor. Uxlamaganligi uchun, to'g'rimi? Bosim oshadi. O'shanda mayda tomirli yorilib qon quyilish bo'ladi ko'proq yoshlarda, chunki mana bu aterosklerotik plakcha bu yillab yig'ilib keladigan narsa. Asta-sekin ta'sir qiluvchi bomba. Gemoragik turi ko'proq. Hozir ya'ni yoshlarimiz baribir o'z salomatlariga e'tiborliroq bo'lishlari kerak, to'g'rimi? Albatta. Hozirga yetgan hamma tavsiyalarga rioya qilish kerak. Albatta, yana bir oxirgi savol qoldi. U ham bo'lsa, mana ko'pchilik qo'rqadi-da. Men o'zim bemorlarim shu otam insultdan o'lgan, demak men ham insult bo'laman, meni ham shu kasaldan olib ketadi degan qo'rquv bo'ladi-da. Bu nasl suradimi? To'g'ridan to'g'ri bog'liqmi? Bog'liq menimcha. Yo'q, bu turmush tarziga ko'proq bog'liqmi? Yana naslga ham bog'liq joyi bor. Masalan, bizda bizani xastaliklarda mana yurak xastaligi IBS deymiz, yurak ishemik kasalligi, gipertoniya, adasda bo'ladi, ko'pincha bolasida bo'ladi. Yanacha o'sha yoshda taxminan. Adasida yoki onasida boshlangan yoshda 40 ta boshlangan bo'lsa, bolasida ham shunaqa bo'ladi. Xuddi shunaqa. Chunki men bu ham shu aterosklerozga bog'liq narsa-ku. Albatta, o'shanga bu ham oldini olish tadbirlariga bog'liroq e'tibor qilishlari kerak. Agar oilasida bo'lsa, daj ota-onasida emas, amakisida, yaqin qon qarindoshlarida bo'lsa, bunaqa bolalar o'sha yoshligidan e'tiborliroq bo'lishi kerakda sog'lig'iga. Albatta, juda ham qiziqarli ma'lumotlarni berdingiz. Bu yerda savol beruvchilar juda ham ko'p, lekin biz jonli efirdamiz, shu bois ham ozgina vaqtni ham nazarda tutishimiz kerak. Bizda qisqa tanaffus, bir necha soniyadan so'ng siz bilan yana davom ettiramiz. Qiziqarli sahifalar ko'p. O'zbekiston telekanalida xasta bo'lmang dasturini tomosha qilyapsiz. Albatta, biz davom ettirar ekamiz. Ko'rsatuvni birinchi qismida aynan biz insult kasalligini profilaktikasi, ya'ni uni oldini olishga qaratilgan tavsiyalarni berdik. Endi keling, hozir bu kasallikni surunkali va uzoq vaqt reabilitatsiya talab etadigan kasallik deb aytgan ekamiz. Endilikda qanday reabilitatsiya usullari borligi haqida davom ettirsak. To'g'ri aytasiz. Biz hozirgina mutaxassislardan eshitishimiz bo'yicha insult kasalligini reabilitatsiyasi bir kun yoki kunda yoki bitta yoki ikkita muolajada tugaydigan jarayon emas. Uzoq muddat qunt bilan bajarishni talab qiladigan reabilitatsiya choralarini o'tkazish kerak. Aynan Shahlo Jo'raxonimga sizdan bir savolim bor edi. Reabilitatsiya usullari, uni qanday usullar bilan bu insultni reabilitatsiya usullarini o'tkazsak bo'ladi? To'g'ri, bular haqida qisqacha gapirsak. Rahmat, Sevaraxon, savolingizga. Demak, reabilitatsiya usullariga o'tishdan oldin men aytmoqchi edim, o'zi reabilitatsiya 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Demak, birinchi 3-4 kunni o'zi shu reanimatsion bo'limlarda yotgan bemorlarni o'zi reabilitatsiyani boshlash kerak, qachonki buning gemodinamik ko'rsatkichlari norma holatga kelgandan keyin. Ikkinchi erta reabilitatsiya deyilgan bosqichni biz 3 oydan 6 oygacha olib boramiz va kechki reabilitatsiya bosqichni 6 oydan va yillar davomida siz aytgandek davom etiladi. Aynan mana shu bizani terapiya markazimizga mana shu kechki reabilitatsiyaga bemorlar ko'pincha qabul qilamiz va shularga reabilitatsiya
muolajalar o'tkaziladi. Endi reabilitatsiyada usullar mavjud. Mana hozir qisqa londa aytib chiqaman, bizlarning qizlarimiz ko'rsatib berishadi. Demak, reabilitatsiyaning usullarini eng foydali, eng ta'sirli bu fizioterapiya deb aytadi va fizioterapevtlar bemorlarga magnit, elektro va lazer terapiyalar individual reja qilib, har bittasini o'sha zaifligi bo'yicha tavsiya qilishadi. Keyingi usul bu logopediya. Hozir yuqorida aytib o'tgandek, nutq va tilda muammolar ko'p duch keladi va shunda logopedlar bilan bemor o'zini muammolarini yechimini topadi. Keyingi usul bu okupatsion terapiya deb aytamiz. Bu bevosita terapevtlar uy sharoitida va bilamiz, bular o'ziga o'zi bo'ysanmay mustaqil ravishda kiyinib bilishmaydi. Mana shu joylarda, mana shu usulda terapevtlar kiyinishini, shaxsiy gigiyenani bajarishi va hokazolarni o'rgatadi. Va ya'ni eng muhim usullar birida bu psixologik reabilitatsiya. Chunki insult judayam ko'p insonlarda birinchi navbatda tushkunlikka tushib, mana o'z hissiyatlarini bardosh bermay, mana shu psixologlar bilan o'sha stressni yechimini topishadi. Va sotsial reabilitatsiya, ijtimoiy reabilitatsiya albatta mana shu mutaxassislari shu bemorlarga ishlab turgan hayot, insultdan keyingi hayot sifatli bo'lish uchun jamoada ko'rsatgan faoliyatni davom ettirish va ishga qaytish uchun yordam berishadi. Hozir mana biz reabilitatsiya usulining yana biri, ya'ni igloterapiya yoki ignali terapiya, agar tibbiy tilda aytsak, akupunktura muolajasini ko'ryapmiz, to'g'rimi? Bu qancha bu menimcha hozir to'g'risini aytsam, bizda talabgorimizdagi savol berishdan qo'rqib turibman, chunki shuncha igna sanchilgan ekan, erkak kishi sal og'riqqa albatta qo'rqoqroq bo'ladi, shuning uchun hozir bezovta qilmaymiz va navbatdagi savolimizni agar ruxsat bersangiz, sizga Bahromangiz qarshi sizga bermoqchiman. Mana biz xorij tajribasini aynan o'zimizni tibbiyotga tatbiq etish borasida xorijda yetuk klinikalar bilan, yetuk mutaxassislar bilan fikr almashinuvi, birga amaliyotlar o'tkazish degan dasturlarni yaratganmiz. Aynan bugungi kunda respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy markazini xorijdagi hamkorliklari qay darajada yo'lga qo'yilgan? Rahmat savol uchun. Bizada hozirgi kunda 10 ga yaqin rivojlangan davlatlar bilan hamkorligimiz bor. Reabilitatsiya yo'nalishi bo'yicha mana misol uchun Rossiya, Belarusiya bilan, Turkiya, keyin undan tashqari Xitoy Xalq Respublikasi bilan, Yaponiya va yana bir kamida bir 5-6 ta juda yaxshi hamkorlarimiz bor. Ular bilan biz nima ish olib boramiz? Har yili bizning mutaxassislar ularning klinikasiga, ular mutaxassislar bizning klinikaga kelishadi. Mana shunda biz endi ruschasi aytganda master-klasslar o'tkazilinadi. Nimalar uchun? Mutaxassislar uchun va albatta og'ir kasallarni ko'riklari va oxirgi mana shu paytlar o'tgan yildan boshlab bizda Xitoy Xalq Respublika bilan juda ishimizni nima deydi, oldinga ketdi. Hamkorlik kuchaydi. Hamkorlik juda kuchaydi. Ularni mutaxassislar bizda bir oy, bir yarim oylab o'tirib o'rgatib, mana agar ruxsat bersanglar, o'sha hamkorlik bo'yicha so'zimam vrachimizga Nijat akaga bermoqchi edim. Marhamat. Eshitamiz. Taklif qilgan uchun rahmat. Bizani terapiya markazimiz Xitoy Xalq Respublikasini Jiangsu provinsiyasini Xayan an'anaviy tibbiyot markazi hamda Yangzhou shahrini Yangzhou universiteti bilan 2022 yil rasmiy hamkorlik memorandumi imzolandi. Bu memorandumda biz bir nechta loyihalar va vazifalarni o'z oldimizga qo'ydik. Loyihalardan birinchisi bizni tibbiyot markazimiz qoshida O'zbekiston-Xitoy an'anaviy tibbiyot markazini tashkil qilish. Juda yaxshi. Bu markazda vazifasi bizani tibbiyot markaziga shifokorlarni Xitoy an'anaviy tibbiyot bo'yicha yangi usullarni o'rgatish, ularga yangi metodikalarni o'rgatish hamda bizni tibbiyot markazimizdagi hamshiralarga Xitoy tibbiyotini qanday usulda, qanday jarayonda kasalda muolaja o'tkazishni ularga texnik davomda o'rgatish bo'yicha biz birinchi loyihani 2023 yil oktyabrda amalga oshirdik va bizni bu O'zbekiston-Xitoy an'anaviy tibbiyot markazi rasmiy tashkil topdi.
Bu markazga Xitoydan maxsus bizni igna bo'yicha mutaxassisimiz Lian doktor o'zlari tashrif buyurdi va shu bizni markazni shifokorlariga Xitoyning an'anaviy tibbiyotni har xil yangi usullari bo'yicha juda ham qiziq. Bilasizmi, biz yoshligimizda o'sha shishali bankalarni ko'rgandik-ku, lekin bambukli bankani endi birinchi marta ko'rib turibman. Bambukli ya, to'g'rimi? Albatta, bambukli banka. Bu markaz direktor o'rinbosari bu odam. Albatta, bu mutaxassisimiz bizni markaz shifokorlariga Xitoyda akupunktura usullarini, banka bilan davolash usullarini 10 kun davomida mutaxassislarimizga o'rgatdi. Albatta. Ezozbek, bir narsa aytmoqchiman. Xitoy tabobati bu qadim-qadimdan shu xalq tabobatiga moslashib ketgan, ularni aholisi asosan shu reabilitatsiya usullari bilan salomatligini mustahkamlab turadi, to'g'rimi? Albatta. Yana bir e'tiborli jihati, biz uchun xalq tabobati sanalgan, ya'ni bir non-an'anaviy deydigan bo'lsak, aslida Xitoyda bu an'anaviy tibbiyot usuliga kiradi. Ya'ni biz hozir zamonaviy tibbiyotni an'anaviy deb aytsak, Xitoyda esa mana shu Xitoy tibbiyoti an'anaviy hisoblanadi. Bu haqida bizni bir intervyuimiz bor, ya'ni Respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markazini yaqin hamkori bo'lgan Xayan an'anaviy Xitoy tabobat shifoxonasi akupunktura bo'limi direktor o'rinbosari dotsent Lian Zhenfen tomonidan keltirilgan intervyu bor, keling birgalikda shuni ko'rsak. O'zbekistonda ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi bilan bizning Jiangsu provinsiyasi, Haiyan shahar an'anaviy Xitoy tibbiyoti kasalxonasi birgalikda O'zbekiston Xitoy tibbiyoti an'anaviy markazini tashkil etdi. Hozirda markazning tibbiyot xodimlari keng tarqalgan an'anaviy Xitoy tibbiyoti texnologiyalarini o'zlashtirib, davolash ishlarida uning afzalliklaridan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishdi. O'zbekiston Xitoy tibbiyoti an'anaviy markazining zamonaviy va dasturiy ta'minoti mukammal bo'lib, tibbiyot xodimlarini o'qitish imkoniyatiga ham ega. O'tgan yilning avgustidan oktyabr oyigacha terapiya markazida tashkil etilgan O'zbekiston Xitoy tibbiyoti an'anaviy markazida an'anaviy Xitoy tibbiyot texnologiyasini o'qitish va ommalashtirish yakunlandi. 10 dan ortiq shifokor an'anaviy Xitoy tibbiyotining umumiy ish usullarini o'zlashtirdi. Endi bugungi mavzu bosh miya insultidan keyingi davolashda an'anaviy Xitoy tibbiyotining afzalliklari haqida gapiradigan bo'lsam, hozirgi vaqtda bemorlar asosan sharq va g'arb tibbiyotining ilg'or usullari orqali davolanadi. Bosh miya insulti miya qon tomirlarining shikastlanishi natijasida miya to'qimalari funksiyasining yo'qolishi va oyoq-qo'llarda sezuvchanlik kamayishi, nutq buzilishining klinik ko'rinishlarida kechadi. An'anaviy Xitoy tabobatiga ko'ra, bu organlarda in va yang muvozanatining va chi turg'unligining buzilishi natijasida to'qimalarda qon aylanishi va moddalar almashinuvi pasayadi. Natijada tayanch harakat a'zolari harakatining cheklanishi, uyqusizlik, nutq buzilishi va boshqa klinik belgilar paydo bo'ladi. Bu holatda an'anaviy Xitoy tabobatida bemorni davolash uchun akupunktura, moksa, nuqtali massaj, tibbiy o't dorilar bilan davolash, parhez kabi ko'plab usullar qo'llaniladi. Ular orasida akupunktura reabilitatsiyaning eng muhim vositasidir. Zamonaviy tibbiy tadqiqotlar akupunktura bilan davolash stimulyatsiyasi orqali miya nerv tolalari bilan teskari aloqani hosil qilib, miyadagi to'qimalar funksiyasi kompensatsiya bo'lishi orqali rekonstruksiya qilishga yordam beradi deb hisoblaydi. Shu bilan birga miya to'qimalari, tayanch harakat va boshqa organlarning faolligi yaxshilanadi. Reabilitatsiya jarayonida akupunktura davolash usuli boshqa davolash usullari va zamonaviy tibbiy reabilitatsiya bilan birgalikda olib boriladi va bemorning tiklanishini nisbatan tezlashtiradi. Kelajakda biz Xitoy an'anaviy tibbiyot texnologiyasini O'zbekistonga olib kelish va yangiliklarni o'zbekistonlik hamkasblarimiz bilan bo'lishish uchun Xitoy tibbiyot markazi platformasidan foydalanishni reja qilganmiz. Shifokorning maqsadi bemorni tezroq oyoqqa turg'azish. Bizning O'zbekiston Xitoy tibbiyoti an'anaviy markazi jamoasining maqsadi ham an'anaviy Xitoy tabobati afzalliklaridan foydalanib, bemorlarga sifatli xizmat ko'rsatish va tezroq sog'ayib ketishlariga hissa qo'shishdir. Hayi,
Rahmat, juda ham to'liq ma'lumot berdilar. Biz ham juda hamkorlikdan mamnunmiz. Aytib o'tilgandek, reabilitatsiya masalasi juda ham muhim hisoblanadi. Lekin bu yerda ham qanchalik qochmay, bu yerda ham qanchalik qaramaslikka harakat qilmay, lekin ikki tarafda ham igna sanchish bilan boshlandi. Endi bormasak bo'lmasa kerak. Bo'lmaydi. Qisqacha keling, mana shu akupunktura haqida aytib bering. Mana akupunktura qay darajada foydali va uni reabilitatsiyadagi o'rni. Marhamat, albatta. Aniq-aniq javob berasiz, sababi biz jonli efirdamiz. Marhamat. Albatta. Bular o'zlariga Ignatiy Ramizullayevna va Yulduzxon. Gapirib bersangiz, insultni davolashda ignoterapiyaning ahamiyati juda ham katta. Lekin asosiy davolanish usuli deb hisoblanmaydi. Bu qo'shimcha usuli deb hisoblanadi. Endi asosiy hammani qiziqtirayotgan savol, qachon boshlash kerak? Igna qo'yishni, ignoterapiya qilishni va qancha qilish kerak? O'tgan davr o'tgandan keyin, ya'ni insult boshlagandan keyin, 2 haftadan keyin boshlash mumkin igna terapiyani. 10 kun davolash kursi 10 kun. Bir xilda bitta kurs kamlik qiladi. Buni shifokor iglaterapevt hal qiladi, holatiga qarab bemorda. Agar kerak bo'lsa, yana 15 kundan keyin yana 2-3 marta yana qaytarish mumkin. Rahmat. Dilnozaxon, qo'shimchalaringiz? Qo'shimcha qilmoqchi bo'lgan tarafim, iglaterapiyani mana aytib o'tganlardek, qisqa vaqtga beriladi. Reabilitatsiya esa insultda uzluksiz, davomiy, to'xtovsiz davom etish kerak. Ya'ni insult sodir bo'ldi, 3 kundan keyin bemor reabilitatsiyasini boshlashimiz kerak. Avvalgi ma'lumotlarga ko'ra, bemorni qimillatish mumkin emas, tegish mumkin emas deyishardi. Lekin hozirda bemorni bizani kardiologlarimiz, nevropatologlarimiz stabil holatga keltirib berishlari bilan biz reabilitatsiyani boshlashimiz kerak. Bu birinchi reabilitatsiya massajdan boshlanishi mumkin. Ya'ni massajni bemorni reanimatsiya sharoitida ham boshlashimiz mumkin va undan keyin erta reabilitatsiya bo'ladi. Mana hali Muzaffar aka aytganlaridek, 21 kun bizda eng tiklanish mumkin chandiq miyada hosil bo'lmasligini oldini olishimiz mumkin bo'lgan davr bo'lgani uchun biz reabilitatsiyani qancha vaqtli boshlasak, shunchalik samarali bo'ladi. Va reabilitatsiya massajdan boshlasak, bizda savol bor, mavzu so'rayman. Endi jonli efirda bo'lganimiz uchun ulashimiz kerak. Assalomu alaykum, siz efirdasiz, marhamat. Assalomu alaykum. Aha, assalomu alaykum. Samarqanddanman. Islom Qursanoy. Men mutaxassislarga savolim bor edi. Dekabr oyida xo'jayinim insult o'tkazdilar. Aha. Hozirda xo'jayinimning ahvoli ancha yaxshilangan. U kishi o'zi mustaqil yuradi. Uy sharoitida mustaqil shug'ullanadi u kishi. Ana o'sha biz to'g'ri qilyapmizmi? Mutaxassislarga savolim bor edi. Biz o'sha jarayonni to'g'ri qilyapmizmi? Mustaqil shug'ullanishi mumkinmi? Oldimizda stadion bor, stadionda u kishi 8 kungacha pechkom piyoda yuradi ya'ni. O'sha qiyotgan ichimlik to'g'rimi, hech qanaqa asorati yo'qmi, o'shani bilmoqchi edim. Keyin ikkinchi savolim, xo'jayinimda nutq tarafdan nima bor? O'zgarish borda, o'sha tiklab tushadimi, oxirigacha tiklab, 100% tiklanib ketishigacha nima kunga qaysi mutaxassisga uchrashishimiz kerak? O'sha to'g'risida ma'lumot berishlaringizni so'rardim. Rahmat, juda ham qiziqarli savol berdingiz, dolzarb savol berdingiz. Savolni qisqacha ma'nosida, demak, uyda qandaydir mashqlarni boshlayapmiz. Mana shu mashqlarni foydasi yoki uni zarari, to'g'ri qilyapmiz yoki yo'q degan savolni berdilar. Ruxsat bersangiz, bir necha soniyadan so'ng aynan mana shu mavzuni yorish bo'yicha javoblarni olamiz. Bizda esa qisqa tanaffus. Siz xasta bo'lmang dasturini O'zbekiston telekanali orqali tomosha qilyapsiz. Biz davom etamiz. Albatta, bizda savol bo'lgan edi. Marhamat, mutaxassislarimizdan iltimos qilardik, berilgan savolga, ya'ni mashqlar masalasida savol edi. Marhamat. Mashqlar masalasida savol juda o'rinli bo'ldi, chunki reabilitatsiya sharoiti bizda kasalxonalarda 10 kun, 15 kungacha davom etadi. Albatta, uyda qilinadigan muolajalar bu eng dolzarb, eng kerakli bo'ladi. Mana hozir instruktorimiz bemorimiz bilan ishlayaptilar. Ulardan har xil harakatlarni passiv, aktiv darajada qilishni o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Qo'lda, oyoqda, qorin mushaklari uchun, bel mushaklari uchun har xil mashqlar bo'ladi. Bu mashqlarni biz ko'rsatuv doirasida ko'rsatishga ilojimiz yo'q, lekin tavsiya qilamiz, maslahatlashish kerak, reabilitolog maslahatiga kelib, uyda nima qilish kerak emasligini albatta so'rab olish kerak. Chunki agar bemor uyda biron bir harakat
narsani qilmasa, ularda keyinchalik yoki asoratli bo'lishi mumkin, yoki qaytangi o'sha harakatlari butunlay yo'qolib ketishiga, kontrakturalar paydo bo'lishiga va keyinchalik hayot sifatini o'zgarishiga olib keladi. Bemorga yotoq yaralarini oldini oladigan mashqlarni qildiradilar, mana instruktorimiz ko'rsatyaptilar. Keyin o'tirib turish o'rgatiladi, chunki bu bemorlar qayta xuddi yosh bola deb bo'lib qolishadi. Ularga yana o'tirishni o'rgatish kerak, turishni o'rgatish kerak, qadam bosishni o'rgatish kerak. Bularning hammasi o'zining metodikasi, yo'l yo'rig'i bor. Chunki yordam berayotgan oila a'zolariga ham juda katta og'irlik tushadi. Chunki ular bu bemorlarni parvarish qilayotganda o'zlariga zarar yetkazib qo'ymagan holatda ularga yordam berishlik kerak bo'ladi. Ya'ni uni bemor o'tkazayotgan o'zining qonun qoidasi bor. Qaysi tomondan yondashish, qaysi tomonga uni o'g'irish, buni hammasini o'ziga yarasha qonun qoidalariga rioya qilish masalasida juda ham ko'p muammolar bo'ladi, chunki bu bemorlarda asosan bir tomonlama oyoq ham qo'l ham ishlamay qoladi. Mana qanday moslamalar bor, nimalardan foydalanish kerak? Mana bu yerda studiyamizda ham olib kelingan ekan, bu nima bu? Mana bu apparatimiz matomet apparati deyiladi. Bu hamma ilg'or yetakchi reabilitatsiya markazlarini hammasida mavjud bo'lgan apparat bizning markazimizda ham mavjud. Bu apparatni ham qo'l ham oyoq mushaklarini kuchini ko'paytirish, bo'g'imlarni mustahkamlash, ularni yurishga qadam bosish uchun tayyorgarlik uchun katta yordam beradigan apparatimizga kiradi. Bundan tashqari bu ham kardiotreniravka beradi. Ular jismoniy yuklamani ko'tarish darajasi ko'tariladi va natijada ular keyinchalik qadam bosib yurishga, ko'proq harakat qilishga ularda jismoniy sizni ortingizda turgan uskuna bu yosh bolalarni hadunok deyiladi. Mana shu hadunok. Bu hadunok xuddi shu aytganimizdek bemorlar uchun hadunok. Bu hadunok eng afzal tarafi, bu bemorlar uchun juda qulay, bo'yiga qarab moslashadi. Bemor xavotirsiz ushlab harakat qiladi, atrofi yopiq, yiqilib tushish xavfidan xolis bo'ladi va bemor orqasidan oila a'zolari nazorat qilib turgan holatda bemorni yurg'izganda demak moyilligini oshiradi harakat qilishga, chunki u qo'rqmaydi, yiqilib tushishdan qo'rqmaydi. Yoki xavf darajasini kamaygan holatda harakatlari ko'p. Ishonch ortadi. Ishonch oshgan sari agar unda bilan bir harakat yuzaga chiqa olsagina unda keyingi harakatga motivatsiya paydo bo'ladi. Shuning uchun biz bemorlarga qiladigan bosqich reabilitatsiyamiz shunga yo'naltirilgan bo'lishi kerakki, u doim bir natijaga erishish kerak. Kichkina bo'lsa ham natijaga erishdimi, demak yana harakat qilsam yana natija bo'ladi degan umid bilan harakatini zo'riqishni sekin-asta ko'paytirib boriladi, to'g'rimi? Bilasizmi, Sevara, bir narsaga amin bo'ldimki, demak insult kasalligini reabilitatsiyasi, profilaktikasi bu bir insonning ishi emas, bu yerda jamoa bilan ishlash kerak. Hozir ijozat bersangiz, bugun bizni ko'rsatuvimizda mehmon bo'lgan jamoani taklif etmoqchiman. Marhamat. Barchani. Marhamat. Bugun demak bizning studiyamizda mehmon bo'lgan jamoamiz Respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining yetakchi mutaxassislari hamda ularga sardor bo'lib tashrif buyurgan tibbiyot fanlari doktori professor Bahrom Aliyeviy bo'ldilar. Sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Azizlar, bizga ajratilgan vaqt ham juda qisqaligini inobatga olib o'z vaqti va o'z nihoyasiga yetib kelmoqda. Bermoqchi bo'lgan, sizlarga gapirib bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz juda ham ko'p edi. Albatta. Bugun biz e'tibor bergan bo'lsangiz, bir soatdan ham ziyodroq vaqt sarfladik. Bu ham bejiz emas. Sababi aynan bizni ko'rib turgan bizning yurtdoshlarimiz kerakli ma'lumotlarni to'liq egasi bo'lsin deya. Shu vaqt ham kamlik qildi, lekin o'ylaymizki, biz albatta Bahrom aka sizdan iltimos qilamiz, yana albatta ko'rsatuv uyushtiramiz, tashkillashtiramiz va kasalliklarni yoritishni davom ettiramiz. Shu o'rinda bizni bugun o'z vaqtlarini ayamasdan ko'rsatuvni boshidan to oxirigacha, poyonigacha kuzatgan muxlislarimizga minnatdorchilik bildiramiz va yagona niyatimiz hech qachon xasta bo'lmang. Azizlar, biz sizlar bilan bugungi studiyada xayrlashamiz. Lekin shuni unutmangki, biz sizlar uchun yana ko'proq qiziqarli mavzularda va siz uchun salomatligingiz uchun foydali bo'lgan mavzularda ko'rsatuvlar tayyorlamoqdamiz. Shuning uchun hech qachon xasta bo'lmang va doim o'zingizni asrang. Bizni uchrashuv joyimiz o'zgargani yo'q, O'zbekiston telekanalida Xasta bo'lmang dasturi. Salomat bo'ling.